Nima deb futzal terma jamoamizni futbol terma jamoamizdan ustunligi nimada? Yaxshi savol. Futzal sport turi o'laroq futbolga qaraganda osonroq. Ya'ni misol uchun yakka kurashchilarni osonku chiqarish. Bir bokschini ustida ishlasa bitta talant olib chiqadi. Lekin Odil Ahmedov futbolda o'ynab turib Olimpiada g'olib bo'la olmaydi, xohlasa. Messi jahon chempioni bo'la olmaydi, Ronaldo jahon chempioni bo'la olmaydi. Qanaqa futbolchi bo'lib ama chunki tizimga juda bog'liqda futbol kattaroq hajmdada. Har bitta chiziqqa futbolchi yetishtirib chiqarish uchun mamlakat juda salohiyatli bo'lishi kerak. Ko'ramiz, Ispaniya, Italiya, Germaniya. Shular chempion bo'lmagan yillari ham men favorit bo'lib kelganda har doim. Hech yo'q, to'rtta liga. Braziliya, bular istisno. Braziliyada ham hatto chempionati Janubiy Amerikada eng yaxshi chempionat. Argentinaning ikkalasi. Ikkalasi zo'r ham. Hatto bahar chempionati rol o'ynayapti-da. Bahar Kolumbiya chempionatidan zo'r. Shuning uchun ham terma jamoasi ham Kolumbiyadan yaxshiroq. Shu tomondan futzalni mana karantin payti ham futzalni o'tkazish osonroq bo'ldi. Bir joyga olib kelib boshqa futbolni qiynalib ketishdi. Futbol ko'pdan katta karvonda. Bunda bizni bugungi salohiyatimiz bitta Eldor Shomurodovni, bitta Odil Ahmedovni, Anzur Ismoilovni va Ignatiy Nesterov yetishtirib berish mumkin bu. Hozirgi maksimumimiz. Chunki boshqa davlatlarga qaraymiz, kecha Tottenham bilan Chelsea o'ynayapti. Tottenhamda 3tami 4ta muhim futbolchisi o'ynamaganda hamma joy ala qolib ketdi-da, ilmi teshik bo'lib ketdi. Chelsea'da hamma joyini olgani uchun Chelsea'ni o'sha qudratli davlat sifatida ko'rdim. Tottenhamni endi rivojlanayotgan mamlakatlarda bo'ladi-yu, pozitsiya. Misol uchun har bir chiziqqa haligi gap bor ko'chada, ko'pincha taksida aytishadi, 10 bitta bola chiqmaydi O'zbekistonda. Qanaqa bu chiqmaydi u o'zidan o'zi. Har bir chiziqqa futbolchi qayerdan bosib keladi? Mana shu chiziqqa kelguncha, to'g'rimi? Nechta ampulaga o'tadi boshqa. Shuning uchun og'ir jarayonda bo'lyapman futbol va futboldagi o'rnimiz. Men endi haligi ma'noda, motivatsiya ma'nosida futzalni o'rtaga qo'yamiz. Futzaldan o'rnak olib boshqa aslida bu xuddi haligi bokschilarimizdan, kurashchilarimizdan buni o'rtasida yakka kurashchilar bilan futboldek industriyani o'rtasida bo'lyapman futzal. Bu hattoki yakka kurashlarga yaqinroq, osonroq shakllantirish, osonroq sarf xarajati ham kamroq, odam kam bo'lgandan keyin zallari ham boshqasi ham. Keyin boyagi kombinatsiyalar ham kamroq. Keyin yashil maydonni ham saqlab turish shart emas, bir yil xarajat qilib. Bunda ham ancha sir sinoati bor ekan. Kelinglari bo'lsa kecha ancha gaplashib o'tirdimda. Hali sirpanish urishadi-yu, sirpanish uchun tagiga Germaniyani kleymi qo'yiladi. Ozgina pol yurib kelish kerak o'sha tepadagi qavat. Xullas, bo'ladi.